O'zbek xarakteri. Hikoya. Shukur Xolmirzayev. Men bir voqeani aytib beray. 2-kursda paxtaga bordik. O'sha Bo'ka rayoniga. Chetdagi bir kolxozga. Mana shu o'zimizning Surxon vohasiga o'xshab ketadigan joylar ekan. Har qadamda qiyoqlar o'sgan, bog' yosh qamishning tagi bilan o'tqazib qo'yganday. Yeri jiqqa ajriqzor. Mol o'tlaydigan, bolalar chillak o'ynaydigan yerda. Qadrdon, men uning o'zimga mana shu ko'ngil qurg'urga yoqqan joyini aytdim. Bunaqa joylar yoqadi-da. Xullas, ana shu ajriqzordan sal o'tgandan keyin qishloqcha boshlanadi. 20-30 xonadon tursa kerak. Tomlari bari loysuvoq, devorlari guvala. Biz borganda jami tomlarga pichan uyilgan, yomg'ir yog'ib o'tgan payt edi. Pichanlar sap-sariq. Ba'zisining ustida yosh bolakaylar o'tirardi. Bizni ko'rib qiyqirib yuborishdi. Bechoralar. Toshloq ko'chada mashinamiz to'xtadi. O'qituvchilar o'zaro kelishdilar. Bizni shu yerdan burib pastlikka endirib ketishdi. Bitta brigadirning bitmay qolgan peshayvonli imoratiga joylashadigan bo'ldik. Bu ham shunchaki somon suvoq qilingan. Deraza, romlari yo'q. Yer zax. Odatdagi baraklardan farqsiz edi. Farg'onalik, toshkentlik bolalar orasida mendan yoshi ulug'lari ko'p edi. Birlari armiyani bitirib kelgan, birlari texnikumni. Biz endi o'zingiz qatori 10ni bitiriboq universitetga kira qolgan edik. Shuni aytish kerakki, savod masalasida ham ulardan kam emas, ba'zan balandlik ham qilib qolardik. Har qalay 10ni bitirib, to'g'ri universitetga kirgan bolamiz. Bilimlar hali sveji. Bundan tashqari o'zingizga ma'lum Kamino kutubxonaning, ayniqsa fundamental kutubxonaning faol o'quvchilaridan. Lekin uyanchanligimiz ham bor. Baribir ularga, vodiylik, toshkentlik bolalarga nisbatan qishloqimizda, to'g'risi. Balki uddalik borida ham ancha jo'n edik. Yo'q, sizni o'sha uyga joylab qo'ysa nima qilardingiz? Kolxoz idorasidagi buxgalterning xonasidan pechni qo'porib kelarmidingiz? Kela olmasdingiz. Yo'q. Deraza o'rniga nima tutar edingiz? To'l. Uni qayerdan olardingiz? Ana shunday. Mana endi udda deyapman. Gap shundayki, o'sha paytda ular menga hatto olg'ir bo'lib ko'ringandi. Ha-da, uy isib qolgandan keyin albatta yoqadi-da. O'rmon degan kurs-ko'mimiz bor edi. Novcha, oriq yigit. 3 yil universitetga kira olmagan. Sibirga pomidor, piyoz olib borib sotgan. Poyezddagi sarguzashtlarni eshitsangiz, pishiq bolalarda. Komsorgimiz ham Azimjon degan yigit edi. Nuqul remark bilan Hemingwayni o'qib, bizning yozuvchilarimiz yolg'onchi deb yurardi. Men albatta unga qarshi turardim. Shunday qilib joylashib oldik. Yerga poxol to'shadik, ustiga chodir yoydik. Keyin ko'rpa to'shakni yoydik. Choynak, chelak ham topib kelishdi. Kech bo'lib qolgan edi. Bilasiz, dastlabki kecha uxlash qiyin. Latifa aytishardi bolalar. Siz ko'rgan o'sha afandi, siz bilgan o'sha afandi. Bolalar darhol to'rni, yon tomonlarini egallab olishgani uchun menga eshik og'zidan joy tekkan edi. Bilmadim, kechasi eshik ochilib ketganmi, sahar tursam burun bitib qolgan. Havoda zildek og'ir, qoramtir bulutlar aylanar, lekin etakdagi paxtazor yaqqol ko'zga tashlanardi. 2-terimdan chiqqan. Ko'p g'o'zalar barg to'kib, sarg'ayib qolgan. Ayvon ustuniga suyanib tomosha qila boshladim. Paxtazor chetida tutlar, o'sha tutlar. U yer, bu yer chug'urchoqlar galasi uchadi. Tutzorning narigi tomonda bo'zrang bir uzun imorat ko'rinardi. Uning oldida bakni qaynatishyapti shekilli, bak karnayidan qizil alanga chiqib qolardi. Keyin shundoq pastlikdagi paxtazorni bizdan ajratib turgan ariq bo'yidagi yolg'iz kulbaga ko'zim tushdi. Uning ham tomiga pichan bosilgan. Pichan ustida chumchuqlar g'ujg'on, chig'ir-chig'ir, chiriq-chiriq. Ariq bo'yida esa bir qoraqalpoq kurdoshim, o'sha Saparboy maykachan chopib yuribdi. Bet qo'lini yuvgani pastga endim. Yechin,
Yugur, fizkultura qil, dedi Sapar. Fizkulturam chiqib turibdi, dedim. Shunda qarasam haligi kulba odam yashaydigan uycha ekan. Men bilmadim, uni bostirma deb o'yladimmi, hayron qoldim. Kichkina derazasi bor. Uychaning oldida esa, bilasizmi nima? O'rmak tikilgan. Bitta ayol katta taroq bilan gursullatib urib, karavani qatimlar orasidan u yoq bu yoqqa otib, sholcha to'qiyapti. Sekin unga yaqin bordim. Bu manzara ham bizning ko'ngilga yaqinda, qadrdon. Ayol sharpamni sezib, boshidagi gardi ro'molini peshonasiga tushirdi. "Salom alaykum, Xormang opa." "Keling uka", dedi u. "Xush kelibsizlar. Yaxshi joylashib oldinglarmi?" "Ha, rahmat. Juda yaxshi joylashdik. Shu uyda yashaysizlarmi?" "Ha", dedi u. "Xo'jayin molga ketgan." "Mol ham boqasizlarmi?" dedim. "Ha, kolxoz bir otar berib qo'ygan." "Bir otar? Toshkentda bu so'zlarni eshitmaysiz-da, mehribonim." Ana shunday qilib bularga birdan ko'nglim ilidi. "Echkimi, qo'ymi?" dedim. "Aralash." Qarasam, uychaning narigi tomonda uzun qo'ra bor. Tevaragi shox shabba bilan o'ralgan. Sekin o'tdim. Qiyshiydi. Ha. Qo'raning engragidan qaradim. 70-80 mayda mol sig'arkan. Men nimagadir bu yerlarda ham odamlar faqat paxtani biladi deb o'ylardim. Endi deng, mol tufayli paxta ham ko'zimga 100 chandon yaxshi bo'lib ko'rinib ketdi. Buning ustiga havo yumshoq, g'o'zalar yuvilgan, namxush, barglari, poyalari sariq. Ariqchada tiniq zilol suv oqyapti. O'sha paytlar bo'kada ham suvlar toza bo'lgich edi. Ximikatlar ham kam sepilardi, nazarimda. Lekin bu tomonlariga e'tibor qilmaganman. Chunki o'zimiz tarafda ham ximikat, suv notoza, ulbul degan gaplar kam bo'lardi. Xullas, men Surxonning bir burchagidan kelib qolgan edim. Shu paytda uydan, yotog'imizdan bolalar ham birin-ketin ko'zlarini uqalab har yoqqa qarab tushib kela boshlashdi. Ba'zisi safarga qo'shilib chopishga tushdi, ba'zilari paxtazorga oralab ketishdi. O'rmon aka o'rmak to'qiyotgan ayolning qoshiga keldi. "Qalaysiz opa, Xormang?" "Bor bo'ling uka. Kelib zab ish qildilaring-da." "Ha, endi sizlarga yordam bermasak bo'ladimi? Ko'kchoy bormi? Qurug'idan." Bor. Ayol etagini apil-tapil tushirib, taroqni tashlab kulbaga kirib ketdi. Oyog'ida eski kirza etik, uzun sochlari uchida soch bog'. Rangi o'ngib ketgan ko'ylagi g'ijim. Sal o'tmay bir banka bilan bir parcha gazeta ko'tarib chiqdi. Gazetani o'rmonga berib, ustiga bankani engashtirdi. Bir hovuchlar choy to'kildi. O'rmon: "Bo'lar, rahmat", dedi. Kerak bo'lsa yana so'raymiz. Bemalol og'ajon. Paxta. Mana sizlar ham o'qishlaringizni qoldirib, ota-onalaringni tashlab keldilaring. Baraka topinglar. Rahmat. Endi terish kerak-da, dedi O'rmon aka. "Ha, paxtaning kilogrammi necha tiyindan?" "Shu 10 tiyinmi, 5 tiyinmi, mening ko'pam farqiga bormayman." Unday bo'lmasa kerak", dedi O'rmon aka. Keyin kuldi. "Yaznamiz, pochchamiz bilsalar kerak-a?" "Ha, u kishi biladilar." "Yaxshi. Sizlar ham biron yoqdan kelganmisizlar deyman." "Yo'q, biz shu yerning odami." "Bundan boshqa uchastkalaring ham bordir-da?" "Yo'q, og'ajon, bori shu. Bu ham yaxshi. O'zimiz 3 jon, jiyaningiz otasi bilan ketgan. Cho'pon bo'laman deydi. Hali zamon kep qoladi. Choyni qayerda ichasizlar?" "Choyni buguncha endi yotoqda. Keyin bir o'ylab ko'ramiz." Men O'rmon akani hozir qitmir, suqatoy qilib ta'riflayotganga o'xshayman. Yo'q, bir hisobda u o'zicha haq edi. Bizni ham o'ylardi har qalay. Shundan keyin terimga jo'nadik. Kun chiqib, uyam sarg'ayib nur sochyapti. Biz etaklarni bo'yinga ilib, xuddi oshhalolga borayotgan podachidek ketyapmiz. Do'stim, menga mana shunday kun zarda berib chiqayotganda namxush so'qmoqlardan yurish ham yoqadi-da. Tepangda chug'urchuqlar o'ynaydi. Oyog'ingga ho'l yaproqlar o'ralashadi. Unda-bunda xirmon joylardan bug' ko'tariladi. Ko'rganmisiz? G'o'zaning qavachog'i yonishga mahtal bo'ladi. Uzoq vaqt uyilib tursa, tutun ham chiqib ketadi.
O'sha kuni terdik. Uyat o'limdan qattiq. El qatori terdim. Lekin burun ochilmadi. Qaytayotganimizda haligi kulba biqinida qozon qaynayotgan ekan. Endi Azimjon aka qozonga yaqin borib hidlab ko'rdi-da, "Osh", dedi bizga qarab. "Hu", dedi O'rmon aka. "Qozoni kichik ekan-da. Yuring, yuring. Shoshmang, xo'jayin." Uychadan kalovlanib qotma, qora choponining tirsaklari yirtilib paxtasi oqqan, soqoli o'siq, chuvak yuzli yigit chiqdi. Xuddi o'ngirini bosib oladigandek surilib, shoshilib kelib biz bilan bir ko'rishdi. "Xush kelibsizlar, xush ko'rdik. Qani, uyga marhamat." "Oldin yuvinib olaylik-chi", dedi O'rmon aka. "Aytmoqchi, bir ukamizning tomog'i shamollab qopti. Burning ham bitgan-a?" deb so'radi mendan. Shu dori pori topiladimi? Medpunktlaring markazda ekan. Bu yer Kamchatka. Topiladi-da, dori topiladi. Yigit etigini qo'lantayoq kiyib chiqqan ekan, oyog'idan tushib qoladigandek talpanglab uyga kirdi. Keyin bir bog' ituzum olib chiqdi. "Shu bo'ladi. Tomoqqa bog'lasalar", dedi. Bo'ladi, dedim. "Ozginasi bo'ladi." Ozginani nima qilasan?" dedi O'rmon aka. "Hali yana kerak bo'ladi." Ituzumni olib yotoqqa keldim. Unga tikilaman. Tanishda bu o'simlik, qadrdon, bizdayam bir momon bo'lgich edi. Bobomiz bosmachilarning otlariga xashak bergani uchun xalq dushmani deb otilib ketgan, undan qolgan 12 qursoqni boqaman deb umrini toq o'tkazgan kampir edi. Ularni ham birin-ketin yaratganiga topshirib bizning maymoq ota bilan qolgan. O'sha kampir davolardi shunaqa ituzumlar bilan tomoqlarimizni. Tildan tersak chiqsa, oq gulbutani quritib ezib kukunini separdi. Hech narsa ko'rmagandek bo'lib ketardik. Omborimizda mana shunday ituzum bog'laridan yog'och qoziqlariga osib qo'yardilar. Biz ham devordagi bir mixga osib qo'ydik. Keyin mevasidan bir hovuch olib, bo'z etakning chetidan bir parchasini yirtib, mevani ezib tomoqqa ko'tardik. Ertasi ko'zimiz charaqlab ochilib, terimga chiqib ketdik. Bizga choy qaynatiladigan bak ortidagi kulbalarning orqasidan hududsiz dalalar bor. Biz o'sha yoqda paxta terardik. Har joyda mitti shiyponchalar qo'nqayib turardi. Yer zax, devorlari qabarib ketgan, atrofida tuproq o'ynab yotar, unda sichqon kalamushlarning izlari ko'p edi. Biz goho o'shanday kulbachalarga kirib dam olardik. Men o'zim shunaqa joylarda izg'ishni yaxshi ko'rardim. Shunday shiyponchalarning yaqinidan albatta bir ariq o'tgan bo'lar. Uning qirg'oqlaridan qamishlar g'ovlar ko'tarilgan, qamishlar ichida turfa tikanlar qizil, sariq bo'lib gullagan, o'shalarning ham yolg'iz tomosachisi biz edik. Ba'zan egatlar ichida tarvuz, qovun palaklari chiqib qolardi. Albatta bitta ikkita burushgan, tirishgan, tuynak bo'lardi. Ammo uni yorib yesangiz, mazasi tilni yoradi. Azizim, menga bir faqir studentga shunday tuyulganda, bo'lmasa ichi tushgan, ayni boshlagan tirrakning nimasi shirin? Balli, odam degan shunday injiq bo'lmaydi. Boriga qanoat qilish kerak. Terimda esa hamma vaqt qorningiz to'ygan qo'zining qorniday bo'lmasligi o'zingizga ma'lum. Bir tuyur go'shtu makaron solinib qaynatilgan sho'lan sho'rva mana shunday joningizga tegib ketadi. Rahmat. Hozir paxtani yomonlash, uning mehnatini olamdagi eng og'ir mehnat qilib atash modada. Bir hisobda haqiqatan ham shunday. Biroq terim paytidagi romantika. Tonglarni eslang. Tuprog'i nam tortgan so'qmoqlarni, yiroqda arava yo'ldan ko'tarilgan changni, ufqdan endi bosh ko'tarayotgan quyosh yog'dulariga yo'g'rilib, zarrin bir to'zonga aylanib turishlarini eslang. Buning ustiga o'sha paytda eng ulug' ishni men qilyapman, o'zbekning milliy iftixori uchun kurashyapman deb o'ylab tursangiz. Bitta o'rtog'ingiz o'yinqaroqlik qilib kamroq paxta tersa, ko'zingizga yov bo'lib ko'rinsa. Bitta go'zal, nozik qiz ipakdek barmoqlari chanoqlarga tilinib, qoni chiqib doka bilan bog'lab olib, endi zo'rg'a terayotganini ko'rsangiz, shaharli oyimcha, soyapar deb ichdan haqorat qilar edingiz.
Ha-da, avvalo o'zim haqida gapiryapman. Yo hikoyamni tugatib qo'ya qolaymi? Mayli. Rasvo bo'lib, shalabbo bo'lib yotoqqa kirib keldim. Ertasi saharlab turish kerak. Terimga chiqish kerak. Yomg'ir, qor, paxtaning oldida kopeyka. Kiyim boshni yuvib, pechga tutib, sal-pal quritdim. Keyin bir dono o'rtoqning maslahati bilan to'shakda qurib qoladi deb kiyib yotdik. Ertasi rasvogarchilik. Juda nozik ekansiz-da, shoir, dedi O'rmon aka. Nozik, hayolparast odamlarni shoir deb atash o'shanda rasm bo'la boshlagan edi. Qandaydir redaksiya xodimidan chiqqan deyishadi bu gapni. Bizning tarix arxeologiya gruppamizdagi studentlar orasida ham redaksiyalar bilan yaqin yigitlar bor edi. Kamina ham redaksiyalar bilan bog'liq gaplarga qiziqardim. Men kecha anavi qizlar yotog'idan kelayotganimda loyga belanganimni ayta boshlagandim. Azimjon aka dakki berdi. Ayrilganni ayiq yer, bo'linganni bo'ri. Siz ketvoribsiz, biz rosa izladik. U joy o'zi. Saparboy haligi qoraqalpoq yigit menga yaqin edi. Kim biladi, Surxondagi ayrim elatlarni o'zlariga yaqin olishadimi deb o'ylardim. Endi albatta bu narsani yaxshi bilamiz. O'shanda shunchaki do'st, ham fikr edik. Shu yigit qol. Sen uchun 2 fartuk paxta terib beraman, dedi. 2 fartuk paxta. Bu olamjahon mehnat. Bu kamida 2-3 ming marta egilib ko'tarilish degani. Yana qancha mashaqqati bor. Ko'nglim buzilib, unga nima minnatdorchilik bildirishni bilmay qoldim. Boshim aylanar, ichim o'z-o'zidan yonib ketayotgandek edi. Azimjon aka ham peshonamga qo'l qo'yib, "Qoling, mumkin emas, jon ham kerak", dedi. Qarang, odamlar qanday realist. Qoldim, bolalar ketishdi. Uyda yotib qolgan bemor uchun ham shart edi bu. U yoq bu yoqni supurib sidirib qo'yish kerak. Birato'la qutulay deb uyni supurdim. Ayvonlarni ham tozaladim. Axlatni imorat orqasiga o'tkazib, to'kib qaytayotgan edim, bir manzarani ko'rib qoldim. Jo'xoripoya chetida, yovvoyi supurgi panasida bitta 10-11 yoshlardagi bolakay qo'lchalarini tizzasiga tirab, narigi tomonga qarayapti. U yoqda bo'lsa, paxsa devoriga taqab to'kilgan somon ostida bir sariq it yotibdi. Men ham qiziqib bolaning yoniga bordim. Shunda it g'ingshib, sapchib turdi-da, devordan oshib o'tdi. Saldan so'ng mushtdek kuchugvachchani tishlab, bu yoqqa sakrab o'tdi. Yerga qo'yib yaladi. Yana yotdi. Qiziq-a, dedim. Bolakay cho'chib tushdi. Aft basharasi kir, telpagining qulog'i peshonasidan tushgan edi. "Ha", dedi u tashvish bilan. "Bu yer ko'cha, olib ketishadi bolalar. Men bolasini hovliga o'tkazib qo'yaman, bu uyasiga olib o'tadi. U yoq yaxshi-ku." Men xo'rsindim. Ming qilsa ham o'zining uyida. Sen kimning o'g'lisan? Odamzod qiziq-da. Uning kimga o'g'il bo'lishini menga nima haymati bor deng? Botir cho'ponni, dedi. "Ha, ordeni bormi?" "Yo'q", u g'angin tortib qoldi. "Eshimboyning ordeni bor, lekin qo'yi kam." Ana, yosh bolalar ham o'sha maxinatsiyalarni bilishardi. "Hech qisi yo'q", dedim. "Seni otang ham oladi, Botirboy zo'r cho'pon. Ha, uylaring shu devor orqasidami? Dedi u ustimdan kulganday. "Ana-ku, sizga otam it uzum berganda men derazadan qarab turib edim. Yana kerakmi? Ko'zingiz yoshlanib ketyapti." "Yo'q, it uzum bor", dedim. "Aka-ukalaring ham bormi?" "Ukam o'ldi. Doya kampir chala tug'ilgan", dedi. "O'ldi. Ko'mib keldik. Kichkina edi." "Attang", dedim. Shu yerga kelib joylashgandan beri haligi ayol bilan erining yashash sharoiti, turmushini ham ko'rib turardim. Ayol tong otmasdan uyg'onardi, sigir sog'adi, erini kuzatadi, keyin o'rmak to'qiydi. Kun ko'tarilaverganda ariqning u betidagi paxtazorga tushadi. Kechgacha bir qopni tikka qilib qo'yadi. Kechasi ham allamahalgacha ularning kulbasidagi yolg'iz derazadan ariq bo'yiga nur tushib turardi. O'rmon aka bilan Azimjon aka tag'in 3-4 bolalar ularning choyini ichib chiqqan, 1-2 marta ovqatlariga ham sherik bo'lgandi. Shu narsalarni o'ylab ichi og'ir, bola tashlagandir-da, deb o'yladim. Bilasizmi, ey qadrdon, ko'zimiz ochiq bo'lgani bilan ojiz ekanmiz-da. Siz ham shunday g'arib kulbalarda yashayotgan dehqonni, paxtakorni ko'rgansiz. Albatta, lekin buni tan olmas edik-a. Qanday ablah ekanmiz.
Tavba, buni tan olishdan uyalar edik. Birovlardan ham yashirar edik. Shoshmang, shoshmang, bu yerda gap bor. Bu narsa faqat qo'rquvdan deb o'ylaysizmi? Gumonim bor. Bechora o'zbekni bilasiz-ku, o'zi yemasdan mehmonga tutadi. Kambag'alligini yashiradi. Qizig'a, holbuki kambag'al odam o'z holatiga ko'nikkan bo'ladi. Yashirmaydi. Biznikilar negadir xuddi juda boy edi-yu birdan kambag'al bo'lib qolganday. Shuning uchun o'kinch bilan buni yashirishga intilayotgandek tuyuladi menga. Balki boshqa bizning aqlimiz yetmaydigan sabablar bordir. Bolaning ismi Abduqodir ekan. Birga ayvonga keldik. Itga tegma, dedim. Sen o'zingning uying yaxshi, unga o'ziniki yaxshi. Bu yerdan yomon bolalar o'g'irlab ketadi, sotadi, dedi Abduqodir. Kimga sotadi? Sotadi-da, bitta gektarcha kariz 6 ta kuchukni sotib olib ketgandi. O'qiysanmi? 5-da. Tushdan keyin maktabga boramiz. Keyinroq kurak choviymiz. O'qish nima bo'ladi? To'xtaydi, dedi u kulib. Kelasi yildan paxtaga chiqamiz. Men hozir ham paxta teraman. Opamga terishaman. Kitob o'qiyman. Robinzon Kruzo bor. Bitta feldsher tashlab ketgan. O'tgan yili ukamni ko'rgani kelgandi. Men yig'ladim. Keyin shu kitobni berdi. Yaxshi kitob. Azizim, men ham xuddi shu bolakayning yoshida o'qigan edim o'sha kitobni. Siz ham. Biografiyamiz qanchalik yaqin, ha? Hikoyamni cho'zib yuboryapmanmi? Shoshib qayerga borasiz, qadrdon? Goho miriqib, gaplashib, o'ylashib olish ham kerak-ku. O'sha damlarni qaytadan yashab, ha? U xotiralar odamning yuragini tozalaydi. Shundoq ham fisq-u fujurga, keraksiz kon ziyon o'ylarga to'lib toshgan bu ko'krak. Sigaretdan cheking. Shunday qilib Abduqodir bilan jo'ra bo'lib qoldik. Tutzor ortidagi barakda qizlarimiz ham turardi. Ulardan ham ikkitasi kasal bo'lgan ekan, doktor keldi. Meni ham ko'rib, panalgin deganlaridan berib ketdi. 3 kun qattiq yotdim. 4-kun edi shekilli. Ayvonga chiqayotsam, Botir cho'pon bitta tarvuzni qo'ltiqlab pastga tushib ketdi. Shu kuni tushdan keyin havo ochilib, kun yana qizidi. Kechga tomon yana uyni supurib bo'lib, ayvonda ustun tagida cho'nqayib o'tirgandim. Abduqodir yarim palla tarvuzni ko'tarib, pishnab chiqib kela boshladi. O'zi bitta tarvuz olib tushgan edi. Sizga yeng dedi. Otam berdilar, opam yesin dedilar. Keyin kechqurun uyga kirar ekansiz. Yemayman, rahmat, qornim to'q dedim. Yo'q, yeysiz, dedi u men bilan urushadigandek. Siz kasal, bu tarvuz yaxshi ekan. Yemayman. Abduqodir turdi-da tarvuzni shartta yerga qo'yib, chopib tushib ketdi. Bolalar terimdan qaytgach, haqiqatdan ham Botir cho'pon chiqib kelib, bizlarni uyiga aytdi. Kelinglar ukalar, bir osham osh qilgan edik. Sizlarga rahmat. Bu yerda ota-onalaring yo'q. Uyingizga sig'maymiz-ku, dedi O'rmon aka. Ko'ngil keng bo'lsa, bemalol sig'ishamiz, dedi cho'pon. Tushinglar. Biz axir 20 kishi. Bo'lmasa ham yigitlar, 10 tamiz bugun mehmon bo'lamiz. 10 tamiz keyin, dedi O'rmon aka. Meni qo'ymay olib bordilar. 4 kishi zo'rg'a sig'adigan xona edi. Burchakda g'ishtin pech oqlangan, lekin choyning dog'i, yog' to'kilgan. Yerga 2 qavat palos solingan. To'rda bir taxmon yuk. Ensiz ko'rpachalar solingan. Tiqilishib o'tirdik. Botir cho'pon iljayib, quvonib dasturxon yozdi. Qo'sh yopgan non qo'ydi. Bir taqsimcha oq qandni sochib tashladi. Keyin 2 hovuch jiyda bilan mayiz ham sochdi. Keyin kattakon bir xum choynakka ko'k choy damladi. 2 tovoq palov hash-bash deguncha yo'q bo'ldi. Keyin bosib choy icha boshlashdi. Men qanday o'tirganimni bilmas edim. Kasallikdan tuzalmaganim, injiqlik ham sababdir. Lekin bir burda non yeyishga istihola qilardim. Bu oila kambag'al oila edi. Ha, paxtalar ham oyoqlab qoldi. Qani, bu yashash qalay endi? Dedi O'rmon aka. Yig'yapsizlar deyman-a? Ha. O'zbekning odati shu-da, bolamga bo'lsin deydi. Ha, endi bizning otalar ham shunday qilganda, dedi Botir cho'pon.
Opangizga uylantirib qo'yishdi. Elni oldidan o'tdik. To'y deganday xarajati bor-da. Lekin bizni aldashyapti cho'pon aka. Kunlik mehnatimiz ovqatimizni qoplamaydi. 1 kiloga 10 tiyin to'laydi. Hozir 10 kilo paxta terish o'limdan qiyin. Ha, endi chidaysizda og'ajon. O'zimizni paxta, o'zimizni hukumat. Tushunmay qolaman-da bu ishlarni. Ayol meni kuzatib turgan ekan. Shu ukamiz hech narsa tatimadi-da, deb qoldi. Yo bizni pisand qilmayaptilarmi? Nimaga? Olovim chiqib ketdi. O'zim shu ishtahasi yo'qdir-da, dedi O'rmonjon aka. Bo'lmasa ovqatdan ham tortinadimi odam? Ha, ishtaham sal yo'qroq, dedim. Tezroq chiqib ketgim kelardi. O'rmon akaning gaplari, so'roqlari jonimga tekkan edi. Nima? Qadrdon, meni nahot tushunmaydi deb o'ylaysiz? Ha, O'rmonjon aka ham o'zicha haq edi. Masalaning boshqa tomoni ham bor. Bir o'zimiz ham qornimiz to'yib yashamasdik. Bittasi 1/2 kilo qand olib kelgan bo'lsa, boshqa bittasi o'g'irlardi. Birovning kosasidagi go'shtni birov aytishga til bormaydi. Tutab ketasan kishi. Nima qilishim kerak bo'lmasa? Hadeb qo'l uzataveraymi? Qo'ying bu gaplarni. Og'a, o'sha sharoitda siz ham mendan o'zgacha tutmasdingiz o'zingizni. Shu bularning uyiga qayta kirmadim. Cho'pon gapiradi, xotini aytadi, o'g'li chaqiradi, xo'p deyman, paysalga solaman. Ularning kulbasiga kun ora kirib chiqadigan, dasturxonini quritadigan bolalar ko'zimga yomon ko'rinib qoldi. Asta-sekin ular bilan ham hamdardlikni uza boshladim. Shunda siz tasavvur ham qilolmaydigan bir voqea sodir bo'ldi. Surunkasiga yomg'ir quya boshladi. 2 kun ovqatsiz qoldik. Shundoq ham bolalar qarzdor bo'lishgan edi. Asta-sekin elchilarimiz qishloq ko'chalarida izg'iydigan odat chiqarishdi. Kechasi bir mahalda 10 talab, 15 talab qovun tarvuz ko'tarib kelishadi. Ertasi shtabda janjal. Kimdir hovlisiga o'g'ri tushganini aytib shikoyat qilib kelgan. Ana, o'g'rilikka ham o'rgana boshlandik. Ammo eng katta o'g'rilik kechasi dovul bo'ldi. Bir payt eshik qattiq ochilib shalabbo bo'lgan Botir cho'pon ko'rindi. Mollar chiqib qochdi. Yordam beringlar. Qo'y echkilar nima hurkitgan bilmay qoldim. Boshqalar qatori chiqib izlab ketdik. Qishloq ko'chalarida deng it ko'p. Balki bo'ri oralagandir. Yomg'ir bo'lsa chelaklab quyapti. Ko'p izladik. Dabdalamiz chiqib, qo'y echkilarning bir bo'lagini paxtazordan, 5-6 tasini ko'chadan, ayrim xonadonlardan topib keldik. Cho'pon eshik og'zida fanar yoqib, ko'zlari javdirab turibdi. Nuqul rahmat deydi. Ayol alqaydi. O'g'ilchasi xursand, lekin bitta qo'zi topilmagan edi. Uni o'zim topaman. Sizlar dam olinglar endi. Topsam, o'zimning 2 qo'yimdan bittasini so'yib, qovurib beraman sizlarga, dedi Botir cho'pon. Shunday qiling, bir go'shtga to'yaylik, aka, dedi O'rmon aka. Biz yotoqqa qaytdik. Endi yana burnim bitdi desam, sizni ham g'ashingiz keladi. Mayli, bunday deyin. Shu kecha 5-6 ta yigit ham qattiq shamollagan ekan. Soat 2 midi, 3 midi, nafasim qaytib uyg'onib ketdim. Eshik qiya ochiq, g'uvlab shamol kirayotgan ekan. Tagidan tortdim, yana ochildi. Top tashlaganmi nima balo, irg'ib turib tutqichdan ushlaganimni bilaman. Birov eshikni nariyoqqa tortdi. Men bu yoqqa. Qo'rqdim. Keyin lang ochib yuborgandim, Azimjon aka turgan ekan. Baqaka, ustingga bir narsa yil, dedi u kishi. Cho'ponni yelkaga tashlab chiqsam, ustun yonida O'rmon aka, Mirzag'olib degan polvon yigit ham turishibdi. Mirzag'olibning ham yoshi mendan ulug', rais degan laqabi bor. O'zi ehtiyotkor, qirqqayoq qiradi deb kechasi qulog'iga paxta tiqib yotadi. Azimjon aka eshikni zichladi-da, "Yur, gap bor. Bo'lgan ish bo'ldi. Sen sho'rlik bir maza qil", dedi. "Lekin guldir gup", dedi O'rmonjon aka. Ularga ergashib yo'lga chiqdim. O'rmonjon aka oldinga tushdi. Yomg'ir tingan, ammo sovuq kunlardan darak beradigan shamol esar, u ust kiyimlarimiz o'ngirlarini ochar, bag'rimizga o'zini urar edi. Endi itlarning tovushi ham o'chgan. Biz yo'l yoqasida orqaga, qishloqqa, bizni olib kelgan tomonga ketardik.
Ancha yo'l yurib qo'ydik. Dimog'im ham ochildi ancha. Bir ikki marta qayoqqa boryapmiz o'zi deb so'radim. Ular aytishmadi. Keyin bo'lsa xursand bo'lib ketdim. Ha, zim-ziyo tunda qandaydir sirli ish bilan qayoqqadir ildamlab ketishning zavqi bor-da. Qishloq orqada qolib ketdi. Boshda aytganim, qiyoqlar bog'-bog' bo'lib yerga o'tkazib qo'yilganday ajirqizorga yetib keldik. Bu tomonda bitta ikkita it uchradi. Qochib ketishdi. Biz O'rmonjon akaning orqasidan boryapmiz. Ayrim joylardagi qamishlar yondirilgan ekan. Namiqqan kulning hidi anqiydi. Namchil yer g'ich etadi. Alqissa qamishlar odam bo'yi o'sgan, jangalga o'xshash yerga borib qoldik. Shunda bir qo'zichoqning ojiz ma'raganini eshitdim. Ammo hali gap nimadaligini, bu safardan murod neligini bilmasdim. Oqibat qamishlarga oraladik va O'rmonjon aka qo'l fonarini yoqdi. Zumdan keyin biz to'rtovlon oyoqlari kulklab bog'lab, yotqizib qo'yilgan qoragina, jiqqa ho'l bo'lgan, ko'zlari yiltirab, zo'rg'a ovoz chiqarayotgan qo'zichoq tepasida turardik. "Xayriyat", dedi O'rmonjon aka. "Men daydi itlardan qo'rqqan edim. Ergashvoy, chorvani bilasan, it ham shu qo'zichoqlarni yeyishi mumkinmi?" "Shunday voqealar bo'ladi", dedim. "Lekin bu kimning qo'zisi?" Bizniki endi. Mirzag'olib, boshlang endi. Mana mening pichog'im o'tkir, lekin suyakka urmang. Juda jo'n ekanman deyman-da. "Hey, shuni so'yasizlarmi?" debman. "Bor. Hey, u yerdan yo'lga qarab tur." "Yo'q. Axir bu kimniki? Balki kolxoznikidir. Balki, Botir akaning yo'qolgan qo'zisi emasmi?" "Obbo, senga nima deyapman?" dedi O'rmonjon aka yelkamdan ushlab orqaga burdi. "Bor-da endi. Kolxozning yonini oladiganini ko'rdik. Kolxoz padariga la'nat. Bizni ochdan o'ldiradi. Botir ham bir qo'zdan ayrilsa, ochdan o'ladigan kimsa emas. Axir insoflaring..." Shu gap bilan yigitlar tarbiyalanib qolarmidi? Yo'q, o'shanda faqat nafratlanar, nochorlikdan fig'on chekar edim. To'g'ri, qishloq tomonga bir ikki qadam bosdim. Lekin chamasi kursdoshlar orasida yolg'izlanib qolish, ming bir ta'nalarni eshitishdan qo'rqdim shekilli. Bundan tashqari anglab ololmagan bo'lsam-da, bu yigitlar to'qlikka sho'xlik qilmayotganliklarini ham tushunib turardimki, garchi bu hol ularni oqlashga tirnoqcha asos bo'lmasa ham, ko'nglimda tasalli, o'zimni aldash deysizmi, shularning biri edi. Xullas, men o'sha qo'zining go'shtidan bir bo'lak yemagan esamda, baribir o'g'rilikka sherik bo'lgan edim. O'rmonjon akayam, Azimjon akayam bir haftalarcha mendan xavfsizlab ola qarab yurishdi. Men ular bilan gaplashmay qo'ygandim xolos. "Nima dedingiz?" "Ha, o'sha yerda so'yishdi. Mirzag'olib so'ydi. Hash-pash deguncha terisini shilib, kalla pochasini otib yuborishdi. Keyin bir to'p qamishni yondirib, qo'riga jigarni pishirib yeyishdi. Yemadim dedim-ku, o'zimni ishtahasi yo'qqa urdim. Juda bo'lmagandan keyin hammalaringdan jirkanaman deb chetga chiqdim. Keyin kutdim. Cho'ponga borib siz ham aytmasdingiz. Keyin ketdim. Yotoqqa kirib yotdim. Nuqul yig'lagim keladi ukkag'ar. Botir akaga, ayoliga achinardim. Keyin yigitlarimizga ham achindim. Ha, ular qachon kirib yotishganini bilmayman. Biroq 3-4 kun go'sht qovurib yeyishdi. Yo'q, qizlar yotog'ida yeyishdi. Endi ular ham jannatda emas edilar-da, qadrdon. Siz yozuvchisiz, injiq odamsizlar. Yaxshi odam deganda albatta sutdek oq, musichadek beozor odamni tushunasizlar. Holbuki unaqalar hayotda yo'q. Undaylar menimcha g'oya xolos. Ha. Sizning gapingiz kommunistik jamiyat odamining axloq kodeksiga o'xshab ketadi. Kodeks chiqdimi, demak, bas. Odamlar unga amal qiladi. Risoladagidek bo'ladi deb hisoblashadi ba'zilar. Bular chipuxa gaplar. Kunlar o'tdi. Qor uchqullay boshladi. Bizning o'zingiz bilan tog'larda bunday paytlar izg'ishlarimiz, sayru sayohatlar endi ertak edi. Biz sovuqda tors yorilgan ko'saklarning paxtasini suvga ivitib olgandek sug'urib olardik. Ha, 2 kishi arqon bilan g'o'zalarning bir chetdan surib qorini tushirardi. Keyin diqqillab egatga kirardik. Oq oltinni terardik.
Bu qurmag'ur oq oltin etakka tushgach tugilib mushtdek bo'lib qolardi. Jiqqa ho'lda. Ha? Qanday qilib quritib toshirishlarini bilmayman. Lekin bir ikki xonada uyilib, sasib yotganini ko'rganman. Keyin ko'sak terish boshlandi. Endi bizning qadrdonlar O'rmonjon aka, Azimjon aka, Mirzo G'olib, tag'in ularning safdoshlari bari sal sovuq o'tdi deguncha yo vaqtida bak qaynamasa Botir cho'ponning kulbasiga kirib tiqilib olishardi. Cho'pon bilan xotini esa xursand. Biz endi yakkamahov bo'lib qolgandik. Yo'q, sira kirmadim. Qanday qilib kiraman? Bu yog'iga quloq soling. Qaytadigan bo'ldik. O'zingiz bilasiz, bunday kunni hech bir o'qituvchi, brigadir aytmaydi. Negaligini hamon tushunmayman. Balki terimdan sovib qoladi deb o'ylashadimi? Lekin kulgili joyi shundaki, bolalar baribir bilishadi. Botir cho'pon ham bilgan ekan. Erta jo'naydigan kunimiz o'zlari xotinlari bilan kelib qoldilar yotoqqa. Men qandaydir xavotirga tushgan bo'lsam kerak har holda. Assalomu alaykum. Kelinglar mehmonlar deb yubordi O'rmon aka. Azimjon aka ham bolalarga to'shakcha solishni buyurdi. Botir cho'pon qulluq qilib xuddi kirib o'tirmasa, biz u dunyo bu dunyo yuz ko'rmas bo'ladigandek ta'zimlar bilan yana uyiga qaytdi. Shu labs ekan ukalar. Tilga olib qo'yib edik, bitta qon chiqaramiz deb. Shuncha qadam ranjida qilsangizlar, mana opalaring ham iltimos qilyapti, dedi. Men tamom bo'ldim. Qandoq bo'lar ekan, dedi O'rmonjon aka. Qo'zingiz topilsa boshqa gap edi. Ha, o'sha kuni biz ham yaxshi izlamagan ko'rinamiz, dedi O'rmonjon aka ham. Anday xijolatdamiz. Og'alarim, deb kuldi cho'pon. Biz xijolatda edik. Ishonasizlarmi biz? Endi gapni ko'p chuvalashtirmaylik ukalar. Qo'zi topildi hisob. Ha, xotin? Shodi to'qaydan topdik. O'lbulni o'zimiz susmonlagan edik. Dayditlarga yem bo'lgan deb. Endi bizni xursand qilamiz desanglar, ketar jafosiga bir mehmonimiz bo'lasizlar. Keyin o'zlari ham terimga chiqmasliklarini, faqat g'o'zapoya yulishlari va uyda o'tirib ko'sak chuvishlarini aytdi. Qishlog'imizda ikkita grek bor, dedi xotini keyin. Bir chelak haligiday suvdan ham oldik. Hayronmisiz qadrdon? Men ham hayronman. Albatta. Shu kechasi bir mahalgacha kulbada o'yin kulgi qilib o'tirishdi. Tashqarida ham davom etdi. Men o'zimni uxlaganga solib yotar edim. Yigitlar kelib chiroqni yoqishgach, men to'g'rimda to'ng'illay o'tirishdi. Ko'pchilikning kayfi bor edi. Kayfdagi odamning gapiga ishonish qiyin-u, lekin ha, o'sha o'ylagan gapingiz bo'ldi. Pushaymonlik. Biri qo'yib, biri oladi. Biri qo'yib, biri. Chamasi hammasining og'zi tekkan edi o'sha go'shtga. Azimjon akaning bir nidosi yodimda qoldi. Biz ablahmiz, dedi ingrab. Ko'ra bila turib ablahlik qilamiz. Biz qanaqasiga o'zbekmiz-a? Yana ularni o'zbek desa bo'ladi. Nima deding, O'rmonjon? Biz ancha buzilganmiz, deb po'ng'illadi O'rmon aka. Lekin hayotning o'zi ham majbur qiladi-da kishini. Ularni majbur qilmayapti-ku. Nimaga? Shu endi balki pul yig'ib berarmiz-a? Bo'lsa, keyin yana men haqimda gapirishdi. Bittasi ovozdan bila olmadim. Tik turgancha, shu ergashvoyning ichiga tepsang-da, dedi. Ko'zimga itdek battar ko'rinyapti. Endi bir umr kulib yuradi bizdan yaramas, yovvoyi. Parvo qilma, dedi O'rmonjon aka. Bunaqalar hayotda bo'ladi. Men bu hikoyani o'zimni maqtash uchun aytmayapman. U yog'ini so'rasangiz, hozir ulardan ham 5 battar bo'lganmiz. Haqqimni yedirmayman. Har qanaqa avtoritetni odam demayman. Shu, hozir hammamizning ko'zimiz ochilib qolgan. Ha, ertasi laylak qor yog'ib turardi. Xuddi tog'larga yog'adigandek. Ko'chada avtobuslar tizilib ketgan. Yigitlarning boshi osmonda. Nihoyat universitet auditoriyalariga qaytishadi. Ayvonda turgandim, xaltam yonimda. Shu Botir cho'pon bilan xotiniga bir yaxshi gap, minnatdorchilik bildirgim kelardi. Men ularni juda yaxshi ko'rib qolgandim-da. Ha, kelib qolishdi. Xush ko'rdik. Sizlarga ming rahmat, O'rmonjon, dedi Botir cho'pon. Azimjon, sizga ham. Hammalaringizga. Qaranglar, bir mayizni 40 bo'lib yegandek yashadingizlar.
sizlarni qadringizga yetolmadik biz. U kishi hamma bilan qo'l berib xayrlashdi-da, menga kelganda burilib ketdi. Shunda ayoli ham xo'shlasha boshladi. Qadoq qo'llarining uchini berib xo'shlasha menga yetganda u ham burilib ketdi. Men titrab qaqshab ularning oldiga bordim. Botir aka, opa, men sizlarni judayam yaxshi ko'raman, dedim. Xafa bo'lmangizlar. Yo'q, siz bizni yaxshi ko'rmaysiz, dedi xotini. Boshdan yomon ko'rib edingiz. Rost uka, pisand qilmadingiz bizni, dedi shunda cho'pon ham. Anavi yigitlar boshqacha. Axir men sizlarni juda hurmat qilaman. Bekor gap, dedi ayol. Ha, dedi eri. Abduqodir menga yotsirab qarab turardi. Shunaqa. Xo'sh, bu yerda nimani ko'rding? Nima xulosaga kelding deb so'rarsiz. Men bu yerda oddiy, jaydari, sodda o'zbekning kengligi, to'porligini ko'rdim. Ishonasizmi? Avtobusga o'tirganimdan keyin sovuq oynadan laylakqorga qarab yig'lar edim. Ana shu o'zbeklarning bag'ri kengligi uchun, ne qiyinchiliklarga, faqirliklarga qaramay fe'li tor bo'lmagan, ajib afsonaviy mehmondo'stligi instinkt kabi mavjud bo'lib qolgani uchun ichimda ich-ichimdan quvonib yig'lardim. Uzr, suhbatimiz o'zbek xarakteri haqida edi. Sizlar aytgan zo'r hikoyalarda ham haqiqat bor, ammo mening bu jo'ngina, oddiygina hikoyam ko'nglimdan o'tgan narsa edi, azizim. Shuning uchun buning menga ta'siri mutlaqo bo'lakcha. 1988-yil